Azizlar. Uylanmagan qo'chqorning boshi. Bu yerda juda ham bir nima deydi, bu shirali joylari bor-da. Shirali joylari bor. Buni operatsiya qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana. Mana aziz hamyurtlar, mana. Xil-xil bo'lib pishgan. Biz tilimizda. Mana. Buni kesib olamiz. Ajratamiz. Suyini olib qo'yamiz. Buni ko'pchilik ichlarini yorib yeydi. Men tavsiya qilmayman, hammaga har xil. Kimda appetiti tortsa, пожалуйста. Salkam nusrat mana. Tuz bo'lmadi, hozir tuz sepib beramiz ustida, chiroyli qilib. Dahshat. Pichoqni o'zi yuryapti mana. Qo'l mehnati shart emas. Juda ham mazali. Kesilishlaridan mana sezilyapti. Mana. Tavsiya qilamiz mana. Mazasiga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mazasiga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Buni faqat kelib, yeb ko'ribgina bilishimiz mumkin. Tuzlarimizni yengilgina tuz sepamiz, ko'p sepib olmaymiz. Mazza kirish uchun sousdan yana ozroq добавить qilamiz. Qo'shaveramiz. Uzr, endi sal mana rusiy zabon gapiryapmiz. E'tibor qilmaysizlar, aziz hamyurtlar. Marhamat, tovimiz tayyor, kelinglar.